Assalomu alaykum, men uchun qadrli bo'lgan aziz mehribon opa-singillarim. Bugun sizlar bilan yana men, avvalambor barchalaringizga ro'za-i Ramazon muborak bo'lsin. Allohim barchamizga kuch-quvvat, sabr-qanoat bersin. Bugungi tikadigan ko'ylagimning fasoni boshqacha bo'lgani uchun bichilishini, tikilishini sizlarga bo'lishishni xohlayman. Bugun tikadigan ko'ylagimning fasoni mana bunaqa bo'ladi. Albatta, ja unaqa o'xshamasa ham, videoni oldi bilan qanaqa ko'ylak tikishimni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilyapman, tushuntirib. Ko'ylagimizni beldan pastki qismi, etak qismi mana bunaqa ulama bo'ladi, bir-biriga qo'shiladi. Yengi esa ostki qismi mana bunaqa kliyor shaklda bo'ladi. Ko'ylagimizni oldi esa kichikroq o'yiladi-da, keyin ana bu yeri ochiq bo'ladi, ozgincha ochiq bo'ladi. Keyin ana bu ikkala tarafidan bog'ich tushadi. Popukchali bog'ich, ya'ni bu nima deb hayron bo'lmangizlar, bu bog'ich. Xuddi mana shunday bo'lib chiqadi ko'ylagimiz. Endi esa hozir bichishni boshlayman. Azizlar, shu o'rinda men barchalaringizdan uzr so'rayman. Chunki sizlarga ko'p vaqt ajrata olmayapman. Xudo xohlasa harakat qilaman. Endi bundan buyog'iga tez-tez video tayyorlab, foydali, kerakli videolarni joylab turishga harakat qilaman. Avval ancha bo'ldi, kommentariyada so'ragan edi. Shimni bichilishini ham ko'rsating, to'liq qilib, tushunarli qilib, xalatni bichilishini o'rgating, ko'rsating deb so'rashgan edi. Barchasini chiqarishga harakat qilaman. Xudo xohlasa kuzatishda davom etingizlar. Endi esa bichishni boshlayman. Bu materialimiz ham shtabel, 2 metr bu yerda. Bu ko'ylagimizning razmeri 38-inchi podrasskoviy bu ham, 38-inchi razmerda desam ham bo'ladi, 38 40-inchi razmer desam ham bo'ladi. Hozir biz bichishni birinchi bo'lib ko'ylagini mana shu tepa qismidan boshlaymiz. Orqa tarafi va oldi tarafini bichamiz. Undan keyin etaklarini bichamiz. Undan keyin yengini va mana bu kliyoshini bichamiz. Mana materialni hozir bichish uchun tayyorlab oldim. Endi hozir biz ko'ylakning orqasi va oldi tepa qismini baravariga bichamiz. Mana bu yerda 39 cm materialni qaytarib oldim ustiga, ikki qavat, ya'ni bu yerda. Bu 39 cm qayerdan oldim men? Mana center burudagi ko'krak aylanasi. Mana bu joyi orqa oldi umumiy aylanasi 78 cm chiqqan ekan. 78 cm ikkiga bo'ldim. 39 cm chiqdi. Mana shu 39 cm qaytardim. Ikki qavat qilib. Endi buni yana bir marta qaytaramiz. Mana bunaqasiga 4 qavat bo'ldi. Mana 4 qavat qilganim sababi aytib o'tganimdek, oldi va orqasini baravariga bichishimiz uchun bo'ladi. Endi esa orqa yelka qismi 35 cm o'lchami. Mana shu 35 cm ikkiga bo'lamiz. 17.5 chiqadi. Rolni 18 cm'ga belgi qo'yamiz. Ya'ni yarim cm tashqariga chiqarib belgi qo'yamiz. Mana shunday. Keyin esa bo'yin qismi. Bo'yin qismi 18 cm ekan, 18 cm ham ikkiga bo'lsak 9 chiqadi. Bitta narsani tushuntirib o'taman. Bo'yin qismida chizig'idan tashqariga emas, ichkariga 1 cm kirishimiz kerak bo'ladi hamma vaqt. Chunki tashqariga kirsak juda ham katta o'yilib ketadi. Olingan razmerdan 1 cm hamma vaqt ichkariga kirishimiz kerak bo'ladi. Mana shunda og'a razmerimiz to'g'ri chiqadi. Demak, men hozir 9 cm emas, 8 cm'ga belgi qo'yaman. Mana endi esa har doimgidek bo'yin tarafdan pastga tushamiz 3 cm. Oldi kichkina o'yilishi uchun o'yilgani sabab men 3 cm pastga tushyapman. Agar stoyka yoqali ko'ylaklar bo'lsa 2 cm tushsak ham bo'ladi. Endi mana shu belgilangan joygacha mana shunday yarim quruq shaklida chizamiz, mana shunaqa qilib. Endi yelka tarafdan 2 cm pastga tushamiz. Mana. Endi mana shu belgidan bu yergacha mana shunday to'g'ri chizamiz. Mana. Endi esa qo'ltig'i o'yilishini o'lchamini chiqaramiz. Mana shu yerdan pastgacha 18 cm'ga belgilaymiz. Mana. Endi mana shu oldini uzunligini o'lchaymiz. O'lchamini olamiz. 25 cm bo'ladi. Mana bu yerdan pastga 25 cm'ga o'lchaymiz. Mana bu joydan ham o'lchaymiz 25 cm'ga. Mana bu tarafdan ham 25 cm'ga belgilaymiz. Endi mana shunday to'g'ri chizib chiqamiz. Mana endi esa qo'lini ostini, qo'ltiq ostini o'yamiz, bichib chiqamiz. Mana bu yerdan 2 cm ichkariga kiramiz, mana 2 cm'ga kirib, tepaga chizib chiqamiz 2 cm belgini ustidan. Mana
și-mi dai bună cu ruc. Iar un cruc clamăs. Bună. Endi esa belini o'lchamay 70 cm ekan. 70 cm ham to'rga bo'lib chiqamiz. 2 ga bo'lsak 35 bo'ladi. Yana 2 ga bo'lsa 17,5 bo'lyapti. Bel qismiga ham 18 cm ga belgilaymiz. Mana. Endi mana shunday chizamiz. Mana. Bo'ldi. Endi 40 tayyorlab oldim. Endi ichini ochib, bittasini bir chetga olib qo'yamiz. Bu orqa tarafi bo'ladi. Yana bittasiga esa ozgina ishlov beramiz. Bu oldi tarafi. Oldi tarafi bilan orqa tarafni ozgina farqi bo'ladi, qayerida bo'ladi deb so'rasalaringiz, farqi hozir ko'rsataman. Xullas, yelka qismida mana bu qo'ltig'ini ostki qismida farqi bo'ladi va mana bu old tarafda farqi bo'ladi ozgina. Yelka qismidan mana bu joydan 1 cm pastga tushishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday. Mana bu joydan ham 1 cm ichkariga kirishimiz kerak bo'ladi. Oldini o'yilishini esa oldin o'yilishi 15 cm ekan. 15 cm ga belga qo'yib, buni ham o'zgartirib olamiz. Mana endi 48 ham bo'ladi. Ko'ylagimizning oldi tarafi mana shunday. Bu esa orqa tarafi. Mana endi hozir biz bunga aptechka bichib olamiz. Oldi tarafiga va orqa tarafiga bichamiz. Mana shunday bo'ladi. Mana ko'ylagimizni oldi va orqasini aptechkalari ham tayyor bo'ldi. Endi esa ko'ylagimizni etagini bichishni boshlayman. Etagini bichishimiz uchun ko'ylagning umumiy bo'yini uzunligini razmeriga qaraymiz. 85 cm umumiy uzunligi. Endi mana shu 85 cm'dan mana bu ko'ylagni tepa qismiga olingan razmerni chiqarib tashlaymiz. Yelkadan to mana bu pastgacha 25 cm edi. 85 cm'dan 25 cm olib tashlasak 60 qoladi. Mana shu 60 cm'ni 3 ga bo'lamiz. 20, 20, 20 bo'ladi. Endi 20 cm'dan 3 ta mana shunaqani qirqib olamiz. Yaxshi chiqadi. Mana endi mana shuni qirqib olamiz.
İkinci etek. İkinci etek yalan. Birinci etekte nispeten. Hot taraf boş gerek. Bana. Bana şunu çaksan burada. Şunu koşsak burada üçüncü etek mi oluyor? Hı. Bana eteklerimiz tayyor buldu. Şimdi kuyularını yengenim içip koşsak ama. Buna tikilişini keyin düşündür bu tamam. Bana bunu yoniga koşamız. Ha, bunlarını mana şuna kakılar tikip çıkamız. Bana buna kakılar. Bu yenge uçun buladı. Bu yerde iki kabahat. Avvalgi videolarda ham juda ko'p marta ko'rsatganman yangi bichirishini. Bemalol qarab o'tib ko'rishlaringiz mumkin shu bo'lgan joylaringizga. Qayta-qayta ko'rsatganingizda albatta tushunib olasizlar. Menda bu yerda 4 qavat hozir. Ikkala yangi baravariga bichishim uchun. Santimetre bo'lishi kerak. Men esa 30 santimetrni bichib olaman. 30 santimetrni ostidan esa 20 santimetr kliyoshni qo'shaman. Kliyosh qilib bichib, o'shani qo'shaman.
kishini birinchi bo'lib qo'ylarni tepa qismidan boshlasak ham bo'ladi. Mana bu qo'ylarimizni tepa qismi uchun edi. Ular birinchi bo'lib qo'ylarni oldi tepa qismini obkechkasini qo'shib olamiz. Oldi obkechkasini mana shunday. Shunaqa bo'lib chiqadi. Qizlar mana shu joyda bitta narsa esimdan chiqibdi. Mana bu obkechkani ayirlok qilib olishimiz kerak. Undan keyin yaxshilab utublab mana bu joyini klei bilan yopishtirib chiqamiz bir-biriga. Mana qizlar aytib o'tganimdek ayirlok qilib chiqdi obkechkani ostki qismini. Endi yaxshilab utublaymiz. Ketgan vaqtimizda siljib ketmasligi uchun bulochka bilan ko'tarib chiqamiz. Bir-biriga yopishtirib mana. Buni ham xuddi shunday 5 mm tikamiz. Mana bu bo'yin qismini va mana bu yelka tarafini. Keyin obkechkani ostki qismini ayirlok qilamiz. Mana qizlar tikib ham bo'ldim ko'rsatganimdek. Ayirlok ham qilib chiqdim. Mana bu yelka qismini ham bir yo'la ayirlok qilib chiqdim. Endi bulochkalarni olamizda. Buni ham xuddi oldin og'darganimdek og'daramiz. Buni ham xuddi shunday mana bu chokni oldigacha qirqib chiqamiz har bir joyidan. Ehtiyot bo'lib chokni kesib olmasligimiz kerak bo'ladi. Endi buni ham og'daramiz. Mana endicha bu obkechkani ham yaxshilab utublab qilib chiqamiz. Etaklarimiz hozir ustini chetga olib turib buni ostiga
yüz koyulardı. Fakat yine bitti yan kısmını tutamaz. Önce yan tarafını tutamaz. Bir taraf yüzü o çıktıradı. Bana bir tarafını tutup overlock kıldı. Şimdi ikinci tarafı o çık bana. Şimdi bu birinci eterini ham. Hüttü avalgıları yoğuşatıp. Bana tortu çıkamaz. Bana bunu kapılıp. Çok ne bitti sana. Bitti ipini. Şimdi koyup tikip çıkamız. Bana kızlar. Bu sınıfın koşup buldu. Bana. Oradaki kuyularımızın yolunu açıp. Yolunu tutmazdan turup. Bana bu çoklarını her bittasını overlock kılıp çıkamız. Bundan keyin yolunu tutamız. Ve yolunu ham overlock kılamız. Bana kızlar canlar. Ama joyu. İtalyanın her kısmını tikip buldum. Hatta ki ostik kısmını ham overlock kılıp çıktım. Şimdi fakat yine 5 mm bana şimdi kaytarıp tiksek. Ostik ham koldan çıkken buladı. Bana. Şimdi hazır. Yaşla bu kirlap çıkamız. Yeni ise yengenin tikişini boşlayınız. Yengenin ostik kısmını koşup çıkalımız birinci bulup. Bana şu kliyor şakılda bitirgen çoyunu. Bana şuna koşup çıkalımız. İki arasını kalın. Yengimiz ham tayyor bo'ldi. Tikib, hamma joyini overlock qilib chiqdim. Endi hozir buni faqatgina ko'ylakka qo'shishimiz qoldi. Mana shunday ko'ylakka qo'shib chiqamiz. Shu bilan ko'ylagimiz tayyor bo'ldi. Mana kızlar koylarımızın yengini ham koşup çıktım. Koylarımın yengini ostik kısmını ham kaytardım. Bir marta overlock kılıp çıkıp klingan overlockını özünü kaytardım. Koylarımın etagini ham kuduşuna kakıldım. Overlock kılıp durup klingan overlockını özünü bir marta kaytardım. Endi ise hazır koylarımızın fakat yine bana bu joyu kaldı. Bu pop küçesi idi. Bunu kısagen buladı, kımasagen buladı. Eğer kısak koylarını korkuya yana da kork koşup koylarını çırayla kursatadı. Hazır bunu yamkanda tayarlaşım mı? Videoda kursataman. Kızlar hazır ise men mana bu uçalak altaydan bog'ichini qanday tayyorlashimizni ko'rsataman. Ya'ni popukcha, kistichka. Kistichka desam ham bo'ladi. Endi bizda popuk deyiladi. Hammada har xil aytilsa kerak. Mana shu kistichkani tepasidagi ipini qanday qilishimni ko'rsataman. Mana bu uchala ipni bir-biriga qo'shib, mana bunaqasiga. Mana. Bir-biriga qo'shib, mana bunday uzun qilib chiqarib olamiz qaltakdan. Uchalasini. Mana endi chiqarib bo'lganimizdan keyin mana bu boshlanishidan boshlaymiz. Mana bundan. Mana qo'limizga ishlab bu yerdan sal uzunroq qoldiramiz igna uchun, tikishimiz uchun, ya'ni bitta mana shu joydan ishlab, mana. Mana bunday qilamiz. Bu tarafga o'tkazamiz qo'limizdan, mana. Teshikcha bo'ladi, teshikchadan o'tkazib, mana. Mana buni tortamiz, mana. Tuguncha bo'ladi, tugilgandan keyin mana bu ostki tarafdagi ipni mana bunaqasiga tortib tepaga chiqaramiz yana. Buni tortib faqat mana bunisini tortamiz. Mana bunaqa qilib. Keyin yana bir marta olamiz. Yana mana bu ipni tortamiz. Balanddan tushib kelayotgan ipni. Keyin yana mana shunday olib, yana mana buni tortamiz. Xuddi mana shunday uzun qilib tayyorlab olamiz. Mana. Mana menimcha bo'ldi. Bundan oshig'i juda ham uzun bo'lib ketadi. Mana qanday tikilgani. Mana. Endi qirqamiz. Uzunroq pastroqdan qirqamiz mana shu joydan. Mana. Endi mana buni ichidan tortib mana shunday tugun qilib qo'yamiz mana. Mana bitta bog'ichimiz tayyor bo'ldi.
Endi ikkinchisini ham xuddi shunda tayyorlab chiqamiz. Mana. Mana qizlar, ikkalasini ham tayyorlab oldim. Endi ostidagi kistichkasini yasaymiz. Mana hozir ko'ylagimizning kistichkasini tayyorlab olaman. Mana bittasini tayyorlab qo'yganman. Ikkinchisini sizlarga ko'rsatib tayyorlayman. Mana shu uchala g'altakdan tayyorlaymiz kistichkalarni ham. Ko'proq chiqarib olib, mana 12 santimetr orasi o'raymiz. Mana shunday ko'p qilib. Bittasi qo'limda, ikkinchisi ham mana bunaqa narsada. Mana ko'p qilib o'rab bo'lganimizdan keyin bo'ldi, menimcha. Ortasidan ishlab chiqarib olamiz. Mana. Mana ikkala tarafi teng turibdi. Endi mana shu o'rtasidan mana bu tayyorlab olgan bog'ichimizni bir taraf bilan bog'lab chiqamiz o'rtasini. Mana. Mahkam qisib bog'lashimiz kerak bo'ladi. Mana bog'lab bo'lganimizdan keyin mana bu kistichkalari o'rtasini qirqib chiqamiz. Mana ana bu yerning o'rtasini. Bu tarafini ham. Mana. Endi mana bunaqasiga qaytarib, mana bu ostki qismini ham o'raymiz aylantirib. Mana ikkinchisi ham tayyor bo'ldi. Mana. Ostini pishiq bo'lsa agar, hammasini teng qilib qirqib chiqamiz. O'zincha pishiq ekan. Mana. Mana ikkinchisi ham tayyor. Endi buni ko'ylakka tikamiz. Mana bu oshiqcha ipini ignadan o'tkazib, ko'ylagimizga tikib qo'yamiz. Ignadan o'tmaydi, bu uchta bo'lgani uchun, shuning uchun menda tevan. Mana, ignani kattasi bu tevan. Mana. Mana shu ko'ylakni oldiga tikamiz.